Haqiqiy motivatsiya nimaligini aytaymi? Qaranglar. Haqiqiy motivatsiya u yoqdan bu yoqdan motivatsiya qidirmanglar. Uyingizga boring. Oila davrasida oilangiz bilan birga ovqatlaning va zimdan otangizni kuzating. Kuchdan qolgan tanasiga, qaltirab qolgan qo'llariga qarang. Dunyodagi eng go'zal ayol onangizni kuzating. Oq tushgan sochlariga qarang. Yuzlariga yildan yil ajin tushib borayotganini tomosha qiling. Mana shu ikki inson sizni hayotdagi eng asosiy motivatorlaringiz. Ular sizni hayotda hammadan ko'ra tezroq natija qozonishingizni, g'alaba qilishingizni kutishadi. Siz ham shunga qarab harakat qilishingiz kerak. Hozir ota-onangiz yosh chog'ida, sog'lom paytida tezroq natijaga erishmasangiz, keyin kech bo'ladi. Ishoning, ishoning. Chunki ertaga qarib qolgandan keyin dunyodagi eng go'zal shaharga ota-onangizni olib boraman deng, bormaydi. Oyog'i og'riydi. Dunyodagi eng shirin taomni olib bering, yemaydi. Oshqozon ko'tarmaydi. Bilasizmi? Har birimizning ota-onamizni yoshlik chog'larida xuddi bizga o'xshab go'zal orzulari bo'lgan. Lekin oradan yillar o'tib, qanaqadir sabab bilan u orzular unutilib ketgan. Sizga aytadigan ikki og'iz gapim, agar qo'lingizdan kelsa, ota-onangiz yoshlik chog'larida yo'qolib ketgan go'zal orzularini joyiga qaytaring va ularni ushalishiga yordam bering. Har birlaringiz ota-onalaringiz sog' bo'lsin.